Men yol patrul xizmati inspektori leytenant Safarov Asilbek Sheraliyevichman. İçki işler organlarda 12 yıldan beri xizmat qilib kelmoqdaman. Mana yana bir yangi tongni qarshi oldik. Ko'pgina sohalar kabi bizning ishda ham rahbar va komandirlarimizdan ertalabki yo'riqnomada kundalik topshiriq hamda vazifalar olamiz. Shundan so'ng barcha o'ziga biriktirilgan hududga xizmat vazifasini bajarishga otlanadi. Bu menga har bir qarichi qadrli insonlari aziz, ularning kundalik hayot tarzi tanish bo'lgan Guliston mahallasi. Mahallada 2390 ta xonadonda 10800 nafar fuqarolar istiqomat qiladi. 6 kilometr xalqaro bitta davlat ahamiyatidagi yo'lning 4 kilometri hamda 9 kilometr mahalliy yo'llar mavjud. Mahalla hududi 3.6 kilometr kvadrat. Ushbu hududda 2 ta maktab, 2 ta bolalar bog'chasi va bitta jome masjidi joylashgan. Erta tongdan hamma ishga, o'qishga, har xil yumushga shoshadi. Mening asosiy vazifam esa hududda joylashgan maktab va bog'cha. Bog'chalar yaqinida tezlikni cheklash ishlari olib borilgan. Odatda ota-onalar farzandlarini o'zlari bilan olib kelishadi. Lekin maktabda esa shu sababli ishni shu yerdan boshlayman. Bolalar maktabga xavfsiz yetib olishlari kerak. Ana qo'ng'iroq ovozi. Endi biroz kechikkan bolalar katta yo'ldan kesib o'tishadi. Ulardan esa ogoh bo'lish kerak. Shoshadi-da. Bolalarga yo'l harakati qoidalarini yoshlikdan o'rgatish kerak. Axir ular ham jajji harakat ishtirokchilari-ku. Kelajakda xavfsiz harakatni tashkil etishni bugundanoq boshlash yo'l harakati madaniyatini shakllantirish lozim. Shu sababli ta'lim maskanlarida tez-tez targ'ibot ishlarini olib boraman. Hududumda 7 ta ijtimoiy obyektlar, 1 ta katta savdo majmuasi bor. Ushbu joylarda ham transport vositalari hamda piyodalarning tartibsiz harakati ko'p kuzatiladi. Mahallamiz shahar markaziga joylashgani uchun bu yerga o'z yumushlari bilan kelib ketuvchilar soni ko'p. Transport vositalari oqimi o'rtacha bir kunda 2000-2400 taga yetadi. Bundan tashqari jamoat transporti harakati ham yo'lga qo'yilgan. İkta yo'nalishda 36 ta avtobuslar tinmay harakatda. Ayniqsa İslom Karimov va Fidokor ko'chalarida harakat oqimi juda serqatnov. Odatda ayrim haydovchilar o'z yumushlari bilan shoshib, svetoforning taqiqlovchi ishorasida harakatlanishadi yoki piyodalarga yo'l bermaydi. Ana aytganimdek bitta shoshqaloq qizil chiroqda harakatlanib kelyapti. Hozir bu haydovchiga chora ko'ramiz. O'rtoq haydovchi, har safar qizil chiroqda harakatlanganingizni guvohi bo'lganmiz. Mana bu safar ham qizil chiroqda harakatlanib, qoidani buzib kelyapsiz. To'g'rimi? Bu yo'lovchilarni, fuqarolarni hayotiga xavf solish degani. Men sizga chora qo'llashga majburman. Komandir bosh qaytarmay, komandir. Soat 11:30. Hamma o'z manziliga yetib oldi. Bu paytda harakat jadalligi bir oz sekinlashadi. Men esa bundan foydalanib mahalla idorasiga boraman. Bu yerda mahallamiz raisi, hamkasbim uchastka noziri doimgidek mahalla ishlari bilan band. Mahallamizda 745 ta transport vositasi bor. 1453 ta fuqaro haydovchilik guvohnomasiga ega. Shundan 966 tasi hali haydovchilik guvohnomasini olganiga 3 yil to'lmagan. Mas holda avtoulov boshqarish o'zingizni ham, atrofdagilarni ham hayotiga xavf tug'diradi-ku. Nega shu haqida o'ylamadingiz? Mana Jalol Qassobning aroq ichib avtomashina boshqargani uchun mahalla fuqarolari ishtirokida muhokama qildik. Endi o'ziga tegishli xulosa chiqarar. Shu bahonada yo'l patrul xizmati sohasiga oid savol, taklif va e'tirozlar bilan kelgan bir necha fuqarolar bilan uchrashib, ularning murojaatlarini olsam, rahbariyatga yetkazaman. Mana bu hovlida yashovchi Sattorjon bir yilda 6 marotaba yo'l qoidalariga amal qilmagan ekan. Shu bola bilan bir gaplashib olish lozim. Yosh va tajribasiz haydovchiga bir qancha qoidabuzarliklarni muntazam davom etishi ayanchli hodisalarning yuzaga kelishiga sabab bo'lishini,
uning huquqiy oqibatlari haqida tushuntirish berib, bugundan namunali haydovchi bo'lishi kerakligini o'qtirdim. Hududda yo'l transport hodisalari sodir bo'lishiga sabab bo'luvchi omillarni o'rganish, bartaraf etish choralarini ko'rish lozim. Bundan tashqari tashviqot ishlarini ham ahamiyati katta. Shu sababli profilaktik chora tadbirlarini ko'proq olib borish kerak. Hududumda bir yilda 6 marotaba yengil tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Insonlar o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi yuz bermagan. Shu sababli mening hududim yashil toifada. Agarda yil yakuniga qadar hech qanday ko'ngilsiz hodisa sodir etilmasa, ishxonam tomonidan men rag'batlantirilaman. Hashpash deguncha kun ham botyapti. Profilaktika noziri kapitan Husanov bilan hududni aylanib chiqamiz. Chunki mahallada biror bir salbiy holat, jinoyat sodir bo'lmasligi lozim. Negaki mahallamizda muqaddam huquqbuzarlik sodir etib, vaqtincha nazoratda turgan 8 nafar fuqarolar bor. Ulardan boxabar bo'lib turish lozim. Bundan tashqari boshqa turdagi jinoyatlar ham sodir bo'lishini oldini olish maqsadida biz ichki ishlar organlari xodimlari tun uchun hududimizda hushyor va sergak bo'lishimiz darkor. Bugun kun ham odatdagidek o'tdi. Mahalla tinch, hamma sokin uyquda. Endi yangi kun uchun kuch to'plash lozim. Ertaga juma. Masjidga kelib ketuvchilar ko'payadi. Oldindan xavfsizlik choralarini ko'rib qo'yish kerak. Ha, aytmoqchi, ertaga sohil bolalar oromgohi yonida ham piyodalar o'tish joyida yo'l yotiq chiziqlarini ham chizdirish kerak edi-ya.